probably love to have defended the title, but they're not going to get a chance to here. I am really looking forward to this game. I expect it's going to be really interesting. And again, Icev Lone was, even if it's risky for Uzbekistan to have one player that's doing that much of the work in the team, it's super fun to watch. Yeah. It's not going to be boring Counter-Strike on that level. When you've got someone who individually can drop 30 kills without really breaking a sweat, that is actually pretty monstrous. And this is the thing, you know, Banks talking about it on the stage. These are guys who traditionally play a lot of the online games with like 100 ping, right? So they're used to playing at quite a disadvantage. Now they're on LAN, they're unleashed. We've seen these conversations of individuals, you know, even some of the guys from Turkey. So we're talking about, you know, Woksik, Zantarez, when they play on high ping, they come on LAN, Zantarez peak. It's, there's a reason why this guy's got the aura about it. Feels like the same sort of conversation we have here. Of course, when we look at the groups as well, Uzbekistan was so dominant. And they were in a group with some pretty tough competition of Ukraine and Denmark. They went plus 49 in round difference, but Germany were made to work. They had Romania and Hungary in their group too, and Mongolia, who actually are a very solid team in their own regards. They easily could have made playoffs themselves if it wasn't for round difference. But they only went plus 26. So it does show that Germany, while they went flawless, they found all their wins, they still yet to drop a map. They have actually been made to work for a lot of their wins. It's not exactly like they've been complete storms. They've been complete walkovers. So it does give you that aura of, if you're Uzbekistan, that these guys actually theoretically are beatable. I agree. I think what's been interesting is that Germany won some of those games. Again, I would say the one against Denmark that was really shocking to me was the fact that Favon just wasn't really doing that much. It was a little bit disappointing in a way. But also, it could mean that there is a deeper level to the German squad if Favon shows up today and has a really strong performance. Exactly. That could make a massive difference. We know he's a really good player. He's got an enormous amount of experience. Hyped, his stint at Tier 1 was really short. I'd be surprised if he doesn't make it back there again in some level, because I feel like he's got that kind of... Like, there aren't that many AWPers out there in general. You can argue maybe he was taking too many risks. I don't know if that's what sort of got him kicked off the big squad. But also, I feel like you have to do it, though, the Tier 1 level right now. Like, you need to be sort of a Monacy or something like that. Like, you have to try and be out there looking for the kills. Yeah. And Hyped, I would say, the way that I've seen him play so far, that's what he's really good at. Now, he's been doing it a little bit less in this tournament, but I know that he's got the skill for it, so I'd be surprised if we don't see some more out of those two. Yeah, absolutely. I mean, that is the big thing coming through. I know I would be very surprised at someone in the near future. Of course, Hyped is still young, right? He's someone who came, he's a product of the Academy League. We've seen a lot of those guys maybe take a little bit of time to get used to Tier 1 CS, but now, of course, the big ones that come to my mind are some who started maybe a little bit quiet, but now is an incredible talent within Tier 1. Xershin from Miles NXT, he's damn good. Torzi had his moments where on the deck stage he struggled, but now he looks really good. The Shuhei, another name, Shuhei, who's looked really good coming from that Academy League as well, obviously alongside individuals like Manessi. But, you know, if you look towards Mister, for example, another Academy project who went into Tier 1, soaked it all in, but is now back down a bit more in towards Tier 2. But it looks really good. Can we relocate the Academy League to, you know, maybe to Romania? It's not that far away, you know? Get WePlay to keep the job going. Maybe we get Banks on that particular mission. Yeah. we'll get Banks working on it, and then we can get WePlay in Romania and kickstart the Academy Leagues once again. Because so much talent came from it. It ran for such a short time, unfortunately. Only 6 seasons. Due to, like, you know, politics, unfortunately, but you know, if you could get it back, that would be sick, because it's a huge net benefit to the space as a whole if you can produce way more talent, you know. Exactly. People get experience, they get in there. I mean, that is the big thing, right? I think we've seen so many names that have come from it. I've now solidified themselves in Tier 1. Of course, Manessi, maybe a different story for him just because of how good he actually was. I mean, everyone can kind of see that happening. He was going to be found no matter what. It doesn't matter. He was always going to end up in kind of Tier 1 regards. I mean, Manessi's been a bit of a household name since he was like 14 years old playing FPL. So it's kind of a different story with him. There's a couple of that that's come through. There's a guy I've seen recently. I think he actually might be from Germany, called Mail, and he's 14, and he just dominates FBL. Of course, Donk made a name for himself already. That's another Academy project, bit, who's done really, really well. We'll
within that team as well, there's a couple others. Zontix was really good, moved up to the main team of Spirit, and Art Frost the Orb, but he's a little bit old, he's actually 21. But yeah, we have seen them come before, and this is a good opportunity as well for Uzbekistan. They're playing on the big stage, they're playing on a LAN environment, which is definitely not the easiest. The German guys have a little bit more experience when it comes to those LAN environments, especially the individuals like Hyped and Favon, for example. So they'll be a little bit more used to where we find ourselves here, where for Uzbekistan, it is, in a way, kind of newer territories. Any of the lands they would have played were primarily more domestic lands rather than these like kind of big international lands where you're playing against different cultures in terms of their Counter-Strike. Germany, you have a different approach when it comes to Counter-Strike, the way Uzbekistan play. And that kind of battle of the mindsets is always a difficult thing to break down if you are slightly more green in these pastures. I think that's 100% true. And then it'll be a really, really interesting test. Mm-hmm. If I see Blonken, I mean, it might be that he's going to be the one that has to sort of hit the ground running and just really, really go for it, you know? Is this a stare-off? Are we... There is a stare-off. Is this... He won. He beat the camera there. Fair play. Boom. That was looking to my soul a little bit. Favon, of course, on the screen now. We are hoping to see something a little bit more out of him. He really did struggle. Not in terms of struggle. I think... It didn't actually look like he was struggling. It just looked like he just wasn't there. He wasn't present. It wasn't the impact that we needed from him. Mister was required. I mean, to put it bluntly, if Mister didn't show up... And he did show up. He did, exactly, yeah. And if Mister doesn't show up, that team really does struggle. There's a couple of the names, some of the youngsters coming through from Denmark that look really good. Jabon is probably one that we, of course, played with a show match with, but he is very talented and someone who definitely is early stage, just can make a name for himself going forward and towards the future. But apparently it looks like we have a tech issue here. I mean, obviously expected here as we have been on a little... Slowly but surely fill out here in beautiful Yash. Temperatures are looking pretty damn good as well. 28 degrees as well. So we're getting some nice old summer there as everyone's chilling out in the crowd. Before we get on to our second semi-final, see, he'll be joining Sweden in the finals tomorrow. That is what is on the line. Obviously, third place decider as well are going to be played tomorrow. So we're going to be 3 p.m. one of those two. Yeah. 6 p.m. Is our final. Chance. Wow, seeing there's a fair bit of German representation here. That's real interesting. Quite a few flags in the crowd as well. There's a couple of Uzbek. Someone's actually got an actual Uzbekistan flag, which is pretty cool. I think it's one of the cooler flags. Pretty sick. Very recognizable, you know. Yeah, it is. If you're challenged in that area, like some of us are, it's a lot easier to see that one. No question about it. But yeah, we are just waiting for the last word before we can get everyone underway. Always, you know, always something is up. I feel like especially with... we talked about this a little bit earlier off camera, but the, you know, sometimes you have to verify those files on launch Counter-Strike. Yeah. Can just take so long. I don't know why, but it's just such a big process to make sure. Sometimes as well, the way in which the process goes around where they search all your files to verify, it could just be just a real, real long one. I do love the necklace there final map from him. Favorite target was Choive as well. That's I like that star. Great. No, I'm not really surprised at all. Again, Plopsky really, he had to, for a lot of his time in NIP, he had to play much more of a secondary role in the team, much more the guy to pick up a lot of the slack. Yes. Yeah. I think never really got a chance to display necessarily what he could do, I think, on this particular team, and, you know, given the context of the tournament.
so comfortable. I think he was so consistently on top there for that Swedish team. And again, that's Sweden, another team who anybody on that roster can step up. We've already mentioned, highlight a few individuals. I mean, I think Adam, up until that semi-final, was probably the biggest name who consistently was putting up monstrous performances. Bobek, he had a really good map number one as well. So that's the scary thing. If this is going to be a Germany-Sweden final, that would be really interesting because anybody could pop off in this server. Any of those 10 could be huge. But again, nothing, you know, wrong with it, but it was... to the game. So welcome to the second semi-final, Uzbekistan versus Germany here at the ISF World Championship. It is going to be Mirage to begin with, and Germany going to be starting on the T side with Uzbekistan on the CT side. Assalamu alaikum. We'll see. I do agree, that's a big question. Counter-Strike muhlislara. Icy loans at the beginning. Uzbekistan trafik Tashkent albatta bular komandasi Uzbekistan bayrağı olsada oynaş yaptı. O internet kodiyaptı. Jungle'ı boss wall işte. Wait for minus 3-5 situasiya. Oooo icy. Yıkarıp oldu. Hoş. Manticore bir özü 2 kişiye karşı bomba yerde yotuptu. 1 dakika vaxt kaldı. QB Ninja da yoshirin yaptı. İkala oyun şakıda pozisyonu sakıda hem haberi bor endi Manticore'na. 1'ge 2 klaş, 2 klaş vaziyat. Oh, bittasini minus kıldı, lekin İkinci odam Manticore'nu razmen kıldı. Birinci round Özbekistan, Germaniyalik kiber sportsmenler hisobiga yozildi. Germaniyaliklar ham bitta komanda o'yinchilari, ya'ni Big Academy, BIG, Berlin International Gaming klubining akademiya o'yinchilari. İkinci round boshlandi. İkinci roundni o'zida yo'q. Germaniyaliklar bay round qildi. O'zbekistonliklarda force round, deagle'lar va bitta MP-shka bilan. 3ta deagle va bitta MP-shka, bitta UMP. Oh, Aislon short bo'ylab raqiblarini qo'yib yubordi. Ko'rmay qoldi desak ham bo'ladi. B noktasiga kirib ketdilar. Hype Manticore'ni scout'dan minus qildi. Bu minus bizga ko'rsatishmadi. Sky va kuxnadagilarni minus qildi va B bazani o'zi uchun ochib qo'ydi. Aislon top midda. Safe'ga ketishsa kerak. İkinci round ham germaniyaliklar hisobiga yozildi. Bu yarım finalda Özbekistan bir özü Orta Osiyo mintaqasını Orta Osiyo mintaqasından Özbekistan bir özü qolgan 3ta komanda Avropa vakilleri özü Orta Osiyoda Sky shortta open frag verdi. Germaniya o'yinchilari A nuqtasiga kirib kelishmoqda. 2 ta coveridan 2 ta
yamadan kırış gelişti. Hypet Frog ne scout'tan minus verdi ve bomba Faven tomondan ünnetildi. Retake için 40 saniye vakit bor. 3'ge 5 vaziyat ve Özbekistanlıklar save'ga ketişti. Bu bombanı retake kılıçga hatta urunup ham körüşmeydi. Albatta Özbekistan'da Counter Strike CSGO oynash biroz muammo bo'ladi, yani ping tomonidan. Shuning uchun biz O'rta Osiyo tomonlarida CSGO unchalik rivojlanmagan. Bizda hali ham 1-6 o'ynab yurishdi. Erta-indi CS 2 chiqadi. Bu ping muammosini O'rta Osiyoda hal qilishmasa, shundoqligicha vaziyat o'zgarmasdan qoladi deb o'ylayman. Aysilonni ekranlaringizda ko'rib turibsiz. Manticore'da kana kadar muamu naushniklarini yechgandi. Texnik pauza mı nima? Yok, pauza yok mu? Törtinci round. İkila komanda da ham bay round. Wait Akunodan turup blind da prastrel kılışka harakat kıldı. Sky stulda turuptu ve Hypet Scout bulan top middan tekşir yaptı. Kanshine'da hazır iki de mehmon padvaldan çıkışı mümkün. Germaniyalıklar middle leg ala oluştu. Ve asasikinlik bulan A noktasına karab harakat kılış yaptı. İnformatsiya bor. Yaman'ı kütüş yaptı. Va yo'q, qanaqa mistiming QB Frog'ni granat qildi, granata bilan ushlab qoldi va baribir ham middle'dan minus 3 ta minus berishdi o'zbekistonliklar. Germaniya 2 kishi bo'lib qoldi. Baribir A nuqtasiga kirib kelishyapti. Hypet ham aylanib kelib yamadan chiqadi. Oh, qanday headshot. Yaq, ikinci headshot'ga Hypet'ni HP'si yetmedi, onu minus kılıçdı. Birinci round Özbekistanlar uçun hisob 3-1. Mana bizga ko'rsatilmagan fraglar. Mana bu mistiming. Birinci round. Törtinci round. O'zbekistonliklar o'z hisobiga yozishdi. Vah, mana sizga AVP'dan patsatka orqali Kanshayn oyog'iga tegdi va Kanshayn tirik qoldi. Shuning uchun bo'lmasa bir o'qdan o'ldirib qo'yish kerak edi. O'zbekistonliklar ham shunday boshidan open frag qidirishga harakat qilib ko'rishlari kerak. Yana germaniyaliklar A nuqta atrofida yig'ilishyapti. 2 kishi coverda, 1 kishi yamadan, yana 2 kishi middle'dan kelsa kerak. Yamaga yana bitta smoke berildi. Yo'q, smoklar vaqti tugashini kutishyaptimi? Yo'q, orqaga qaytishyapti germaniyaliklar. Sky va Faven B dom tagiga borishyapti.
Arrow middle'da oynaya kirsa kerak. Yok, connector'da o lurkerlik vazifasını kılıp minus 2 ta berdi. Redfi ve Frog'nu minus kıldı. Berdi Kanshine kızıl. Oh. Yaxşıyam Kanshine Arrow'nu minus kıldı. 3'ga 4 vaziyat. Bomba B noktasına örnatılı yaptı. Manticore minus QB. Favin Iceland yok. Sky Manticore'nu tohtattı ve Kanshine save'ga kit yaptı. Retake için yaxşı harakat, lekin bölmedi. Может быть, это как-то. Manticore'nı kıdır işe çıkıştı. Germania, Kanshine'nı huzur keçirastılar. Kanshine'nı kıdır işe çıkıştı. Germaniyalikler onun öz avtomatını save yol koymaslıkka harakat kılıştı. Lekin internetimiz kotup kaldı. Ana round highlightlarını körsetiş yaptı bizge. 6. round. Germaniyalikler de full buy. 4 kişi, 3 kişi bölüp middle'ga tez kırıp oluştu. Middle'ni egalab oluştu. Hoş. Özbekistanlıklar ise yanmada open frag kıdırıp kırıştı. Sky Vetfire'da Vetfire 5'e minus verdi ve Manticore onu almıştırdı. Yana A bazası 4 kişi yamadan kele yaptı. Frog A bazası da bir özü. Yakın atrofda Kanshine bor. 3'e 4 vaziyat. Frog minus 2 verdi. Vah ka. 1'e 2 vaziyat. Şaşılmazdan. Evet. Naga şaşıladı. Manticore şaşılıp kaldı. Oyoq adamlarını hem eşitişti. Anda yaxşı 2 minus 2. Barcha oyunçular haqida informatsiya bo'lmaganligi uchun shunday razmenlar. Force buy o'zbekistonliklarda digillar armorsiz. Uch kishi bo'lib middle'ni tekşerip görüştü. AWP borligini görüştü ve ihtiyatkorlik bilan harakat qilishni lozim topishdi. Ve barbir. Toledni qodim. Ha, mustaqil ular. Albatta Yevropa va O'rta Osiyo Counter Strike'lari boshqa darajada. Bir tomonlama o'yin bo'lmaydi degan umiddamiz. Full buy endi O'zbekistonda AWP ham Vetfi qo'lida. Vetfi middle'da open frag kadarıp görüldü. Yok, blind'da. Germaniyalikler fast B. Matiko. Kanlı.
Yaxşı. Fast B amalga oşirishgəndə Özbekistonliklar tayyor idi. IC-dan minus 3 və Vetvi oxirgi minusunu veriyapti. Fast oyunlar Özbekistonliklar ancha tayyor ekanliklarini ko'rsatishdi. IC qana kollarını beryapti. Afsuski nima deyotganini eshitishni iloji yo'q. Blast bo'lganda eshitardik. Xo'sh, 9-chi raund ekranlarimizda hisob 2-6. IC endi ticket boxdan o'ziga open frag qidirib ko'rdi. Hozircha uning pritseliga hech kim ochilmadi. Germaniyaliklar 3 ta yama, 2 kishi middle'ga borishdi. Bitta fleshka yordamida chiqib kelishdi. Frog Favenni Tetris'da minus qildi. Hypet IC Hypet Wetfini kutib turgan edi. Ticket boxda AWP borligidan xabari bor. 3 ga 4 vaziyat. Hypet o'zi qizil. Hypetni Kanshin minus qildi. Arrow uni almashtirdi. Sky IC bo'yicha minus berdi. 2 ga 2 vaziyat yo'q. Sky Wetfini minus qildi. Yana Manticore 1 ga 2 vaziyatda. Lekin bomba Manticore. Maladis. Manticore 1 ga 1 vaziyat. Sky'ni bombani olishga kelganida minus qildi. Endi Arrow'da ham informatsiya bor. İşte Manticore bombani qo'riqlab turibdi. O informatsiya bor edi. Nimaga yana pichoqni oldi bu Manticore bombani qo'riqlab turgan haqida informatsiya bor edi. Qanday qo'pol xatolik. Counter Strike ishqibozlari. Endi Germaniyaga yana bir Fast B manimcha uyushtirishmoqchi. B nuqtani ko'rsating bizga. IC middle'ni tekshirib ko'rdi. Bitta moligdan keyin orqaga qaytishdi germaniyaliklar. Germaniyaliklarda force buy top point biltiqlar armorsiz 2 dona armor olingan. O'zbekistonda full buy. Oh. Podsadka yamada podvalda podsadka. Yo'q, hech kimni ko'rmadi u podsadka. Wetfini tekshirib ko'rmoqchi edi. Yana bitta patsatka oynadan kirishmoqchi. Wetfi kutib o'tir. Ko'rdi yo'q, promix. Fourth round. O'zbekiston hisobiga yozildi. 4 ga 6. Hisobda ancha yaqin kelishib olishdi o'zbekistonliklar. Mana bu birinchi open frag. Wetfi'dan ikkinchi frag.
Frog'dan 3. frag. Ön birinci round. Favon uje connector'ga yakın kelib oldu. Kanshine bundan xabari bo'lmasa kerak, lekin connector'da 2 ta o'yinchimiz Frog va Kanshine. Izobrazeniye qotdi, main kultur sport. Birga 3 vaziyat. Reti save'ga ketsa kerak. Bomba B bazasiga kiritildi. Kechirasizlar, men translyatsiyani bir qaytib ochsam kerak. Juda ham qotyapti o'zi ham. Pashti 3 soat beriza, 3 soatdan beri tomosha qilinyapti, buffer to'lib ketgan bo'lsa kerak. Bitta qaytib ochaman. Xo'sh, endi 2-chi raund ekranda. 4-3 vaziyat. Hujum jamoasi hali ham o'zini spawndan qimirlamapti. IC podvalni push qilib hozir informatsiyaga ega bo'lsa kerak. Chiqma. Uni tekshirishmadi. 3 ta orqa. Yo'q, faqat bitta minus berdi. AWP minus VT minus Faven va oxirgi qizil qolgan Sky u ham VT qo'lidan yiqildi. Stand by raw. But I guess that round all comes down to icing. They're so, so smart. I mean, push throughout, get all the information, and go on the back of that. Box it in. Force all the pressure on the shoulders of Germany. That's exactly what we've seen. Not a bad round. Counter-Strike goes back on once again. 5-7. Germaniyaliklar hozircha oldinda. Birinchi yarim o'yinning kartaning birinchi yarmi oxiriga yetib kelyapti. Vetfi hozir middle'da open frag qilishi mumkin edi, lekin Kanshine o'rniga open frag qildi. Minus 3 berdi Kanshine. Minus 4 mi? Yo'q, minus 4 emas. Kanshine'ni Sky minus qildi. Frog uni almashtirdi. Faven bir o'zi 4 kishiga qarshi qoldi. Favenda Deagle va To'la Armor kaskasi bilan. Birga 4 vaziyat. Faven buni oladimi yo'q? Fallen connector'da Vetfi chiroyli flick shot bilan Fallen'da minus qilib roundni o'z hisoblariga yozib qoldirishdi. 6-7 hisob. Oldinda 14-chi round. Bundan oldin Shvetsiya va Shvetsiya bilan kim o'ynadi hali? Shvetsiya va Serbiya o'yini bo'lib o'tdi. Shvedlar 2-0 hisobida g'alaba qozonishdi va grand finalga yo'l olishdi. Biz tomosha qilib o'tirgan o'yinni hamma biz tomosha qilib turgan o'yinni g'oliblari finalda Shvedlar bilan o'ynashadi. Xo'sh, Faven connector'da IC bundan xabari bo'lmasa kerak. Hozir dim vaqti tugagandan keyin yo'q, Faven IC'ni minus qildi. Frog
Yamani push qilib katta informatsiya jamlayapti. Darish ketyapti. Bizga Frogni ko'rsating. Vetfi kitchendan B bazasini qurib turibdi. Nemislarni o'zi ham bilmaydi qayerda bu qayerqa borishini. Frog QB'ni minus qildi va bombani qo'liga kiritdi. Frog arrow'ni minus qilib minus 2 berdi. O'zbekistonliklar 2 kishi bo'lib bombani endi qo'riqlaydi. Faven A nuqtasidan aylanib kelib bombani olishga harakat qiladi. 2 kishi Sky bilan Kanshine minus Sky Kanshine Faven almashtirdi. Frog minus 3 va Manticore o'yinga nuqta qo'ydi. 7-7 hisob tenglashdi. Beş round podryad. O'zbekistonliklar g'alaba qozonishyapti va oxirgi raundga kelib yo'q. Baylari bor, germaniyaliklar uncha ham zo'r bo'lmasa ham qo'llarida avtomatlar bor. Rush qilishni juda ham yaxshi ko'rishar ekan germaniyaliklar. A nuqtasiga kirib keldi o'zi. Frog arrow bo'yicha minus berdi. Kanshine Faven'ni kavrida yıkıldı. Yama'dan Sky'i çıkıp geldi. Ve Vetfi oxirgi Sky'ini minus berib birinci yarımlikni Özbekistonliklar hisobiga yozdirib qo'ydi. 8-7 tomonlar almashinuvi bo'ladi. Rounddagi birinci frakni ham oxirgi frakni ham Vetfi berdi. Ve albatta Frog'ni bazı A nuqtasini qanday himoya yaxshi himoya qilganini e'tirof etmasak bo'lmaydi. O'zbekistonliklar rush B qilishmoqda. Buni ko'rdi B oporniki va orqaga qaytdi. Juda ham taktik yaxshi harakat. 3 kişi kitchenda 3'ga 4 3'ga 3 vaziyat. Manticore oh, qanday yaxshi Manticore. Frog va Vetfi 3 kişi bo'lib bu raundni o'zbekistonliklar hisobiga yozdirib qo'ydi. Xo'sh, bizga map vetani ko'rsatishdi. Keyingi xarita, keyingi karta Ancient bo'lar ekan. O'zbekistonliklar A nuqtasiga kirib kelishyapti. Hyped Manticore'ni minus qildi. Kanshine minus IC. İkiga bir vaziyatda qoldi. Yo'q. Bu fourth round germaniyaliklar hisobiga yozildi. Mana bu scout juda ham germaniyaliklarga qo'l keldi. Endi fourth round o'zbekistonliklar tomonidan Digil va armorsiz 3 kishi bo'lib Manticore Hyped'ni minus qildi. 3 kishi bo'lib middle'ga chiqishdi va IC podvaldan ketyapti.
Faven shortta silencer bilan QB MP9 bilan Yamani qo'riqlayapti. Sky connectorda Fadualni qarab o'tiribdi. QB Yamani push qilyapti. Bu push haqida bu pushni Frog kutyapti. Yamaga qaytib kelishdi o'zbekistonliklar. Oo, qanday yaxshi razmen. Manticore Sky va QB'ni minus qildi. IC'dan middle'da Faven bo'yicha minus va Arrow 1-ga 3 vaziyatda qoldi. Kanshine bombani connector'ga moslab o'rnatdi. Connector'da esa IC kutib o'tiribdi. IC ko'rdi Arrow'ni. Arrow Firebox orqasida bir o'zi 100% HP bilan jungle'ni tekshiryapti va Yamani Yama haqida xabari bor. Manticore'ni Yamaga qarab ketganini ko'rmadi. Kanshine esa uzoqlashyapti. Yo'q, bu retake amalga oshmadi. Arrow so'ngi minus ilinjiga T spawn'ga kirib keldi. Yo'q. Minus top olmadi. Manticore'dan qanday ikkita chiroyli headshot. Uni 8 o'zbekistonliklar oldinga chiqib olishdi. IC tezlik bilan middle'ga kirib bordi. Qandaydir open frag qidirib ko'rmoqchi edi. Hech kim ochilmadi. Frog'da action kutilyapti. Cover'da 2 kishi bo'lib kirishyapti. Bir yo'q, faqat Frog QB'ni minus qildi. Sky esa uni almashtirdi. Shu vaqtni o'zida o'zbekistonliklar B'ga qarab ketishyapti. Bu Wetfi Kanshine va yana kimdir. İki B'ni qo'riqlayapti. Arrow. Oh, qanday nimaga chek? Nimaga mashinani tekshirib ko'rishmadi. Arrow 2 ta minusni tekinga oldi. Va IC bir o'zi save qilishga majbur. Qo'lida silencer. Keyingi raundga kerak bo'ladi. Yo'q. Oh. Sniperni minus berdi. Yana bit. Nahotki 1-ga 4 vaziyatni IC o'zi oladi. 15 sekund vaqt. Yo'q. Yo'q. Yaxshi urinish. Enter dedim. Nice try. Bir ham qiziqarli o'yin bo'lyapti. Hali boshida aytgan o'yinlar razmitasi haqida aytgan gapim unchalik ham to'g'ri bo'lib chiqmayapti. O'yinga 9 yaqin o'yin ko'rsatishyapti. Ikkita jamoa ham. Mana sizga fast A. Yo'q. Bunaqa ochiq o'yin ko'rsatish kerak emas. Menimcha Frog hisobni tenglashtiryapti. Kanshine Molikda yonib ketyapti. Frog o'zi 3 kishiga qarshi raqiblar qurshovida qolib ketdi. Germaniyaliklar hisobni tenglashtirdi. Germaniyaliklar
you have slightly different types of like hero riflers? I always think about Immer on when he was on Game of Legion. Immer was always third in. Eslatib ötəmiz, çempionatımız Rumıniyada ötüb getir. Rumıniyada bölüb ötüyaptı. CSGO dan taşqarı yana ayollar CSGO cəmaları çempionatı bölüb yaptı. Va PUBG Mobile va Mobile Legends böyücə ham çempionatlar bölüb yaptı. Ekranlaringizda o'yinchilar adayari O'zbekistonliklar ol yaqqol Aysilon 106 adayar Skyda 94 Germaniyaliklar Germaniyaliklarda Sky anu un force by O'zbekistonliklardan Tech 9 4ta Tech 9 va bitta P250 Wetfida Germaniyaliklarda full by Yok, blind da. I see blind da. Sky'dan. Sky'ga mağlup böldü. Wetfi 1'ye 4 vaziyat. Tez çıkıp tez ölüp getişti. Full buy 5'te kalaş ve granataları kamrok. Germaniyaliklerde 2'te AWP 2'te noktada 2'te noktaya geçse gerek. Özbekistanlıklar Töğrüden töğrü A noktası kırıp barışmakçı 3 kişi kavrıdan, bittesi Yama'dan ve IC middle'dan kırıp boradı. Kiye uç vaziyat. Bir kişi kırıklap turgan. Noktaga tez. Tez orada kolganlar ham kırıp gelip iki tane AWP bilan. A noktasını himoyasını chiroyli qilib yetkazishdi. AWP'larda chiroyli flick shotlar va 22-chi raund germaniyaliklar hisobiga yozildi. Yana force round diglar bilan eko qilmas ekanmi? Katta ehtimol bilan 23-chi raund ham germaniyaliklar hisobiga yoziladi. QB Yamada frogni topdi. Mesela körmadi. Oh, Wetfi. Wetfi va Kanshine 2ta headshot bilan. Wetfi kitchen bo'yicha B'ga kirdi. B nuqta O'zbekistonliklar uchun ochiq. 2ga 3 vaziyat, Faven va QB. Ikkalasi ham KT spawndan. B nuqtaga qarab borishyapti. Bu yerda Wetfi ularni kutib oladi yo'q ular. Yo'q. Faven va QB save'ga ketishdi. Va o'zbekistonliklar force round'ni o'z qo'llari, o'z hisoblariga yozishdi. Faqatgina diglar bilan o'ynagan o'zbekistonliklar juda ham chiroyli qilib B nuqtaga kirib borib, bombani o'rnatib, hisob raundni o'z hisoblariga yozdirib qo'yishdi. QB Mantiporni bar-bir minus qildi.
connector'dan kırıp short da yıktı. Tam o'sha binlar nastroyniysi qanaqa bo'lsa, o'yin ham shunday ketyapti. O'zbekistonliklar germaniyaliklarni hisobda juda ham uzoqqa qo'yib yuborishmayapti. 11 hisob 11 12 Germaniya ham oldinda, lekin yana Germaniyada 2 ta AWP Faven va Hypet qo'lida. Ular bittasi konnektorda, ikkinchisi B točka B noktada ekan. O'zbekistonliklar 2 kishi yoki bir o'zi ekan, kechirasiz. Frog bir o'zi coverida. Yana A noktasini raskit qilib kirib borishmoqchimi? Yo'q, orqaga qaytishdi. Hali qaysi nuqtaga kirib borishlari bilan aniqlashtirib olishmagan menimcha. Smoke uchun arrow ko'rinmayapti. 40 soniya vaqt qoldi. Yo'q, baribir ham A ga kirishmoqchi menimcha. IC connectorda smoke tugashini kutyapti. Nimaga 3 kishi A tagida, 2 kishi B ga kirib kelyapti bomba bilan? IC bir o'zi 1 ga 5 qoldi. Unga ham save qilsa yaxshi bo'lardi. Yo'q, hozir o'sha ham save qila olmaydi. Mana marhamat. O'zlari harakatlarini tushunmay qolishdi. Beşinci round, 11, hisob 11-13. Vetfi fakat Digil bilan, qolganlarda 2-ta Galil va 2-ta Kalash. Germaniyaliklar 2-ta AWP'da öz oyunlarını top olishdi şekilli. 2-ta AWP'ni qo'yishmaydi. Oh, yaxshi ham miss shot bo'lmasa, Vetfi bu rounddagi o'yinni yakunlardi. Vertfi Sky'ga 14 HP qoldirdi. Sky minus 5-ga 4 vaziyat. A nuqtasiga kirib kelishdi. B'dagilar uje yordamga yetib kelishyapti, lekin A nuqta egallab olindi. Hozir bomba o'rnatiladi. Va germaniyaliklar retake'ga harakat qilib ko'rishadi. Vertfi arrow'ni minus qildi. 2-ga 5 vaziyat. Germaniyaliklar 2 ta AWP'ni keyingi raundga saqlab qolishga harakat qilib yurishadi. Hypet ketmoqchi emas, exit round, exit fraglar bermoqchi, lekin Hypet pozitsiyasi haqida informatsiya bor edi va uni kutib Hypetni kutib AWP'sini qo'lga kiritishdi. Oh, Favenga ham save qilishga yo'l qo'yishmadi. Qanday yaxshi o'yin. 5 ta minus berib, bitta ham o'zlaridan o'yinchi o'lmadi. Juda ham chiroyli raund bo'ldi. 12-13. O'zbekistonliklarning ekonomikasi ham yaxshi, iqtisodi ham pullari yaxshi. Telefonda kimnidir ko'rsatishyapti. O'zbekistonliklar O'zbekiston terma jamoasini qo'llab-quvvatlovchi fanatlar
marhamat. 26-chi raund, hisob 12-13. Yana germaniyaliklarda 2 AVP. İki kişi kavriga borib kirib bordi. Vetfi bomba bilan 3 kişi kavrida o'zbekistonliklardan Vetfi, Kanshayn va Mantikor split A bo'lsa kerak. IC bir o'zi middle'da. O'zi IC middle'da o'ynar ekan. Frog kavrida har doim qiyin nuqtasi. Lekin bu raundda yamadan harakat qilish kerak. Qaror qildi. Flashga ta'sir qilmadi va QB'dan 2 minus dinda. Dim orqali. QB Frogni joy pozitsiyasidan xabari bor. Mana chiroyli flashka, lekin QB bu qanday chiroyli flashka hammani blindda qoldirdi. Germaniyaliklar split A'ni chiroyli to'xtatishdi. Mana o'sha dimga berilgan 2 minus. Hybrid Vetfini minus qilyapti va Favon Fortni. Oh. Juda ham emotsiyalarga to'la o'yin. 14-12 hisob. Vetfi middle'da Hypet'ni to'xtatib qoldi. Lockdown. Miss shot. Kut. Push Na oxirgacha push qilishadi, na kutib o'tirishadi. 3-2 vaziyat. Frog sendvichda. QB uni kutib o'tiribdi va kutganiga yarasha minus berdi. VC 1-3 vaziyatda. Bomba qo'lida. Pozitsiyalar haqida informatsiya yo'q. QB ninjada o'tirib oldi. Arqanga qara. Yo'q. Sendichdagi o'yinchini keragi ham bo'lmadi. Yana shu Favon middle'dagi. Maybe he's just having more fun. Like I don't know what it is. I feel like it's definitely made him a more interesting player so far in the map point. Germaniyaliklarda hozir. Sky juda ham agressiv o'ynadi va bu o'yin uchun middle'da ama yıkılıp kaldı ve birinci kartı Germaniya hisobiga o'tdi. Menimcha bu narsalarga sabab emotsiyalar ko'p. Hayajonga berilib qolishdi menimcha o'zbekistonliklar. And there was never any of these kind of random pushes or mistakes. I don't know whether it comes down to now this innate thinking that we are just so much better than Uzbekistan that we don't need to respect them. But they should, because there was nearly a few slip-ups that were incredibly costly. It does feel like they're having a little bit too much of a good time, perhaps. They end up winning, but they give away some really silly rounds that they didn't need to. Could end up costing them. Didn't this time. Doesn't mean it won't in the future. But yeah, first map's done, and Germany with a one-round map lead, they're going to be feeling pretty good going into the remainder of the semi-final.
So quite curious to see how it's going to be playing out, but so far so good. So far so good. Map number two coming up is going to be Ancient as well, picked by Uzbekistan. Not a map that we've seen all too much as well. We're going to throw it on to a break. When we are back, we're heading to Uzbekistan's pick. Can they turn around and push on towards Anubis? Let's wait and see. Oyun highlightları, birinci kartta highlightları bize görüntü bitiş yaptı. iPad'ın AWP'dan minus 3'ü. Hop. Eslatı bötümüz bu Miraj, Germanlıklar pick'ı yedi. Olduğunda Özbekistanlıklar pick'ı Ancient bölüldü. Keyin Decider, agar Ancient'ni Özbekistanlıklar inşallah olsa Decider Anubis kartası bo'ladi. Özbekistanlıklar oyunu yaxshi, fakat qisqa yo'lga berilmasdan ikinci kartani o'tkazishlarini so'rab qolamiz. Juda ham yaqin o'yin bo'ldi. Hisobam shuni ko'rsatib turibdi. 16 yu 12 hisobida birinchi karta tugadi. Va o'yinchilar kabi biz ham pauzaga ketamiz. Ikkinchi kartani kutib qolamiz. Всем привет! Сегодня я покажу название позиции на новом Ancient. Начнем мы с деспавна и будем идти в сторону Б, а дальше Б.
Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Birinchi karta Germaniyaliklar Germaniyaliklar hisobiga o'tdi. 16-12 bo'ldi hisob. Tomosha qilayotganlar bo'lsa, o'zbekistonliklarni qo'llab-quvvatlab. Bayroqchalar va shitlar chatga yozamiz. Hozir ikkinchi karta boshlanganda sizlarga video ko'rina boshlaydi. Hozir men faqat bannerni qo'yganman. Ko'rmayaptim, nima? Buni izobrazini tushiraylik. Mana translyatsiya. Ikkinchi karta hali boshlanmabdi. İkinci kartanı kutu yapmaz ama 1 minut 15 sekundan keyin boşlanarken. Chatga bayroqchalar kutib qolamiz O'zbekistonni. Trafik Tashkent jamoasi o'yinchilarini qo'llab-quvvatlaymiz. Va nihoyat timer oxiriga yetib kelyapti. 7 6 5 4 3 2 1 Переход. Hello and welcome back ladies and gents. Map number 2 up on the cards here. Not a bad start for Jerry. 16-12 map number 1. Yana bir marta assalomu alaykum. İkinci kartaga qaytamiz. İkinci kartamız bu bo'ladi. Ancient O'zbekistonliklar tanlovi va hozir ko'ramiz. O'yin boshlanishini ko'rib o'tamiz. They definitely had a ton of moments in that first game where birinchi o'yinda, birinchi kartada chiroyli razmenlar, chiroyli o'yinlar bo'ldi. That's something that they need to get rid of. Even if they feel comfortable, even if they think they're a better team, there's no point in losing a map potentially because you're just, you know. Eslatib o'tamiz, bu yarim finalda o'zbekistonliklar yagona O'rta Osiyo vakillari, qolgan 3 ta komanda yevropaliklar. Biladigizlar, xabaringiz bor. Yevropada CSGO o'yin uruvini ancha baland, chem O'zbekistonga qaraganda, chem O'rta Osiyoga qaraganda. Buna albatta sababi ping. O'zbekistonda butun O'rta Osiyo, butun demasak O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikistonlarda CSGO pingi juda baland. Onlayn o'ynash iloji yo'q desak ham bo'ladi. O'shaning uchun CSGO bizda rivojlanishi biroz qiyinlashib ketyapti.
Hatto ki CS:GO chiqqaniga 10 yil bo'lganiga qaramay, hali ham CS 1.6 bizda yaxshi o'ynalyapti. Xo'p, o'yinga qaytamiz. O'yin boshlanyapti. O'zbekistonliklar hujumda boshlaydi. Germaniya himoyada. Kanchayn ekranlarimizda ko'rib o'tyapmiz. O'zbekistonliklar middle'ga chiqishga harakat qilib ko'ryapti. Arrow va QB Donatdan ularni to'xtatmoqchi bo'lishdi. Sky Citydan orqaga qaytdi. O'zbekistonliklar A nuqtasiga kirib kelyapti. Hali bitta ham fight bo'lgani yo'q. 5-5 vaziyatda bomba qo'yildi. Faven Vetfini minus berdi middle'da. Sky Hram'dan çıktı. 1-2 vaziyat. Manticore Brozo 2 kişiye karşı. Arrow kızıl ve Sky 100% yok. 1-2 clutch'ını YouTube bilmadı Manticore. Birinci round Germaniyalıklar hisobiga yozildi. But in the end it doesn't matter. Bomb goes down. Spectre will have a bit of money to work with. But in the end, Germany starting the way they finish map number one Mirage. Bit of confidence. Great start with the opening round as well. And it gives them now the early advantage on the Rabonis map pick. Yeah, it really does. I like that move from Sky. Birinci round Germaniyaliklar hisobiga yozildi. 1-2 clutch'ni Manticore ola bilmadi. İkinci round QB middle boşudan top middle'dan Donald'a kırıp ötüp gitti. Lobby'da Arrow Frog'nu sakrap ötüp gitkenini gördü. İnformatsiyaga ega. Wow. Hyped Scout'dan Icylon IC'ni toptu. B backside'dan Frog kirib kelmoqchi bo'ldi. Orqaga qaytdi. O'zbekistonliklar hozir 2 kishi middle'da. Middle'ga kirib kelishdi. Donatdan yana A'ga kirib o'tib ketishmoqchi. A'da 2 kişi ularını kutup ötürüptü. Wetfi QB'ni minus kıldı. Kanshine Sky'ini. Ve Sky'i yıkılıştan oldun. Özü bilen Wetfi'ni olup gitti. 3-3 vaziyat. Hop. Arrow Hram'da. Hram'dan. Kanshine'ni minus beri olmadı. Kanshine ondan üstün geldi. 2-3 vaziyat. Hypet ham kran. Hypet Scout bilen. Kanshine'ni minus kıldı. 2-2. Manticore. Yok. Birinci round O'zbekistonliklar hisobdagi birinci round. 1-1. 1-1 hisob. Juda ham bir opasni desak bo'ladi. Opasni vaziyat bo'ldi. Lekin baribir O'zbekistonliklar hisobiga o'tdi. 3-raundda himoyada Force Buy, bitta Scout va Deagle'lar bilan O'zbekistonliklarda bitta Mac-10, bitta Kalash va Galil'lar. Kanshine 2-ta minus berdi, 3-ta Wetfi ekan 3-chi minusini bergan. B bazasiga kirib kelishyapti Hyped. Scout'dan 2-ta minus berdi IC'ni. Kanshine'ni. Making himself look dangerous in some of these rounds. They're going to be able to win it obviously. So 2-1 in favor of
3-chi raund o'zbekistonliklar hisobiga yozildi. Hisob 2-3. This is a map which at one point Ancient was not a shadow down on the seat side of the map in the pool. We were seeing 11-4s be the most Hybrid scout'dan yaxshi o'tyapti. Bir o'zi 2 ta minus berdi. Lekin bu 2 ta minus o'zbekistonliklar raundni olishiga hech qanday to'sqinlik ko'rsata olmadi. Full Echo Germaniyada, germaniyaliklarda hech qanday zakup qilmasdan o'ynashyapti. O'zbekistonliklarda full buy. Oh, internet qotayotganlarga men sizlardan uzr so'rayman. Internet bu shunaqangi internetki. Besh kishi bo'lib B nuqtasida stack qilib olishdi. O'zbekistonliklar bundan xabar bo'lmasa kerak. Shu B nuqtasiga kirmasa yaxshi bo'lar edi. Qaytinglar. Qani farq yo'q. Swipe, da, swipe da ushlab qolishdi. Full echo round da 1-2 qoldi. Frog yana aylanib kelyapti. Orqadan kutishadi, ha, kutishadi. Qanday qilib echo roundda shunchalik inisiativani berib qo'yish mumkin edi. Ikkinchi Hypedni pozitsiyasi haqida xabari yo'q ekan. O Frog Skyini dim orqali oldi. Lekin o'zi qizil bo'lib qoldi va echo roundga yutqazib qo'yishdi. Oh, bunday qo'pol xatoliklarga yo'l qo'ymaslik kerak. Full echo roundda. Full echo roundni mag'lub bo'lib qolishdi. Mayli, bu roundni esdan chiqarish kerak. 5-chi round. Split qilib middle ga chiqishmoqchi. Hypedni qo'lida уже AWP. Sky Frogni qayerdadir topdi. Bu minusni bizga ko'rsatishmadi. Kanshine уже qizil. Arrow Bros 2 kishini ushlab turibdi. Hyped IC'ni bananda minus berdi. 3-ga 5 vaziyat. Kushga 5 vaziyat. Konnektorga kirib borishyapti. Yo'q, bu fikrdan qaytishdi. 3-ga 5 vaziyat. Qaysi nuqtaga yo'l olishni hali aniqlab olishmadi. Donat orqali A'ga kirib borishmoqchi. Eslatib o'tsak, Kanshine qizil. A nuqtasini 2 kishi qo'riqlayapti. QB Kanshine'ni minus berdi. Manticore va Vetfi qoldi. Manticore'ni Sky'i oldi. Vetfi bir o'zi 2-ta minus berdi, lekin QB uni almashtirdi. 5-chi raund ham Germaniya hisobiga yozildi. 3-2 hisob. O'zbekistonliklarda pul yo'q. Katta ehtimol bilan full echo round qilishsa kerak. Yo'q, 2-ta Tech 9 va 1-ta Deagle xarid qilishdi. 6-chi round. Qandaydir. IC Kaye'dan o'lib ketdi. Juda ham tarqoq o'ynashyapti. Frog bir o'zi middle'ga chiqdi. Minus Donatni, Donatda Sky'ni ko'rdi menimcha. Sky lekin Frog'ni ko'rib QB'ga xabar berdi. QB uni Arrow is low, but he's got the support. Doesn't matter that Arrow is low. He's going to find two more
Vah. Bitta ham zararsız. Germaniyalıklar özlərinə bitta ham zararsız. 5-də minus verib raundunu öz hesablarına yazdırıb qoyuşdu. Skyini öz ekranlarında ekranlarınızda görüb ötüyapsız. Özbekistonliklarga pauza kerak, time out olishlari kerak va hujumni qayta bir o'ylab chiqishlari kerak. Tezlik bilan middle egallab olib, donatga kirishdi. IC QB'ni minus qildi. IC Skyini ham minus qildi. Undan oldin Sky Wetfin olishga harakat Faven Kanshine'ni minus kıldı. Hram'da Faven turptu. Lekin A nokta Faven Smoke'dan IC'ni gördü. Lekin Manticore onu almıştırdı. 2'ye 2 vaziyat. Bomba koyup bölme yaptı. Faven Plant Zona'nı kırıklap turptu. Lekin barbar arkaya kayttı. Frog qanday headshot 2 ga 1 vaziyat. Arrow uchun clutch vaziyat. Arrow Manticore'ni oldu, lekin Frog'ning pozitsiyasi haqida informatsiya yo'q edi. Va nihoyat 3-chi raund o'zbekistonliklar hisobiga 3-chi raund. Juda ham emotsiyalarga to'la o'yin bo'lyapti. Ikkinchi karta boshidan 8-chi raund ikkala jamoada ham bay raund, faqat o'zbekistonliklarda utility kamroq, u ya'ni granatalar. Faven AWP bilan yo'q promix 23% HP 23 HP. IC HP'ni minus qildi. O'zbekistonliklar yana 2 kishi donatda, 2 kishi B ostida. Bittasi vobshe test poundda. Hali qayerga harakat qilishni aniqlashtirishmadi, lekin B nuqtasi bo'sh, B'ga kirib borishsa yaxshi bo'lardi. Shunga harakat qilishyapti. 4 kishi B'ni qurshab olishdi va B'ga kirib kelishyapti. Frog'ni donatda minus qilishdi Sky, lekin baribir o'zbekistonliklar B'ga kirib borishdi. Kanshine bombani o'rnatdi defaultga. Qisqa yo'lak Dim bilan yopilgan. Yo'q, bu raund o'zbekistonliklar hisobiga. Germaniyaliklar hatto retake ham harakat qilib ko'rishmaydi. Nimagaki u kishi ularda ikkita qizil o'yinchi Faven va Sky 20 va 23% HP bilan ikkita AWP'ni keyingi raundga saqlab qolishga harakat qilishadi. 4 sekunddan keyin hisob 4-4 ga aylanadi. O'zbekistonliklar hisobni tenglashtirib olishdi. Ancha o'yinini topib borishyapti. IC'ni ekranlaringizda ko'rib o'tdingiz. Keyingi raund callini berayotgan edi. Taktik harakatlarini tushuntirib o'tayotgan edi. Qizinchi raund. Germaniyaliklarda yana 2 AWP xuddi Mirage'ga o'xshab, Mirage'da ham ular himoyada juda ko'p marta 2 AWP'dan 2 AWP ishlatayotgani guvoh bo'lgan edik. O'zbekistonliklar biroz tempni oshirishdi, uje B ostiga yetib kelishdi. 2 kishi qisqa yo'lakdan Bananda IC banan orqali kirib keladi. Bananni hech kim qo'riqlayotgani yo'q. Arro qisqa yo'lakni ko'rib turibdi.
kısa yürekke karab durdu. 4 kişi B bomba eşik oldu, tüşüp kaldı. Onu Kanshine bombanı oldu. Hayır, hala olmadı. Faven sniper bilan poylab turganda ham bombanı olganı görmedi. Hypet Frog'ni Donat'da minus kıldı. 2'ye 4 vaziyat. B nokta himoya, B nokta himoyachilari ushbu atakaga tayyor ekanliklarini ko'rsatib qo'yishdi. Sky bananda Wetfini minus qildi. Qisqa yo'lakda Faven Kanshine'ni minus qildi. Germaniyaliklar hisobda oldinga chiqib olishdi. 5-4. Germaniyaliklar timeout qo'yadigan bo'lishdi. Trener o'z timeout ko'rsatdi kapitanga. Siz esa ekranlaringizda hay oxirgi round highlightlarini ko'rib o'tishingiz mumkin. Birinchi tactical timeout. O'zbekistonliklarda 3 ta Mac, 2 ta Mac-10, 1 ta Galil va 1 ta Kalash. Wetfi Tech9 bilan. Germaniyaliklarda esa 2 ta AWP, 1 ta Kalash, 1 ta FAMAS va 1 ta Colt. Xo'sh, 10-chi raund boshlandi. 10-chi raund boshlandi. Wetfi Tech9 bilan middle'da Sky'ni minus qildi. Uni Kalashini o'ziga olib qoldi. Arrow minus 2 berdi. Bunday qo'pol xatoliklarga yo'l qo'ymaslik kerak. 3'ga 4 vaziyat va o'zbekistonliklarda 2 kişi 30% dan HP'ga. Wet Kanshine o'z o'ng qo'lini tekshirmasdan QB Manticore'dan yiqildi va QB Wetfini oxiriga berib oldi. 6-chi raund germaniyaliklar uchun. Hissiyotlarga berilayotgani uchun uzr so'rayman. Juda ham o'zbekistonliklar O'zbekiston terma jamoasi uchun juda ham qayg'uryapman. Lekin jahon chempionatida yarim final ham bu yaxshigina natija. Bunda agar yo'q, nimalar deyapman, hali mag'lubiyatni o'ylash hali erta. Faven Haye bilan Wetfini minus qildi. O'zbekistonliklarda Force Buy 2 ta Tech9, 1 ta Deagle edi, o'sha ham yiqildi va 1 ta Glock. 3'ga 5 vaziyat. IC qizil 8%. Qolgan Kanshine va Manticore 100% HP bilan. Kanshine bir o'zi qoldi. Yo'q, Hyped uni AWP'dan minus qildi. 7-chi raund germaniyaliklar uchun. Hisob 7-4. Bizni tomosha qilib o'tirgan tomoshabinlarimizdan o'zbekistonlik O'zbekiston terma jamoasini qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolamiz. Chatda bayroqlar va shitlarni ko'taramiz. 2-chi raundda uje Sky'dan 2 ta minus, Manticore va Kanshine bo'yicha Manticore o'z navbatda Hypedni minus qilgan edi. Planted. It's not going to be easy, but there might be a way to do it in the middle as well. Frog is hanging out.
QB Fork'ni minus qildi. Bomba A nuqtasiga o'rnatildi. IC Donut'ni tekshiryapti. Orqadan yo'q. Vetfi bir o'zi 2 kishiga qarshi qoldi. Skyni ham, Sky Vetfini ham minus qilib 8-inchi raundni o'z qo'llariga kiritishyapti. O'zbekistonliklarga yana 1-2-3 raund kerak. Keyinchalik himoya tomonidan comeback qilishlari oson bo'lishligi uchun. Hozircha hisob 8-4. 6 bo'lib olishsa ham tomonlar almashganida comeback qilishga yaxshi comeback qilish osonroq bo'ladi. O'zi ancient kartasi himoya uchun qulayroq karta hisoblanadi. Uni 3-chi raund. Yana germaniyaliklar B nuqtasini bo'sh qoldirishdi. Bilmayman nimaga asoslanib. O'zbekistonliklar tezroq kirib borishsa yaxshi bo'lardi. Fork konnektorda Sky'ni topdi. Forks B nuqtaga kirib borishdi o'zbekistonliklar. Kanshayn City'dan QB'ni qizil qilib qo'ydi. Molik tashlashdi ular oyoq ostiga va harakatlanishni to'xtatib qo'yishdi. Bir double pick. Va nihoyat 5-chi raund o'zbekistonliklar hisobiga. Bu o'yin boshi, bu raund boshida Fork bu 2 minus berib juda katta yordam berdi. Mana bu yerda ana 2 minusni ko'rib o'tyapmiz. Sakkizu 5 hisob 14-chi raund ekranlarimizda. Ikkala komandada ham full buy. O'zbekistonliklar shu raundni olishsa, keyingi raundda germaniyaliklar puli qolmaydi. Favendan miss shot. Vetfi uni kutyapti. Yo'q. Fleshka bilan uni qaytarib yubordi. Yana B ostiga yaqinlashib kelishyapti. Faven qanday flick shot. Faven. Vetfini oldu. Sky Manticore'nu minus qildi. Fork va Kanshayn 2-ga 5 vaziyatda qolishdi. Bomba esa plantda yiqilib qoldi. Yana bir raund germaniyaliklar hisobiga yoziladi. Bu raund ekonomika raundda edi. Kim shu raundni yutsa, keyingi raund uni hisobiga bo'lardi. Fork va Kanshayn'ga yaxshiroq yaxshisi save qilishlari kerak. Nimaga save'ga ketmadingizlar? Save'ga ketish kerak. Bu avtomatlar keyingi raundga kerak bo'ladi. Bunda emotsional qarorlar qabul qilmaslik kerak. Yarim finalda o'ynayapsizlar. Birinchi yarimning oxirgi raundiga deyarli pullari qolmadi. Yaxshi bay qila olishmaydi va raund olish koeffitsienti tushib ketadi. Na manamasi marhamat. 2 digil, 1 makten, 1 galil, 3 digil ekan kechirasiz. Agar o'sha 2 kalashni save qilganlarida yana 2 kalash bu utilityga, bu device'larga qo'shilardi. Xo'sh, 15-chi raund, 1-chi yarimning oxirgi raundi. A nuqtasi raskid bo'lyapti. Faven
QB 2'de minus 1'de hype et. Yana bitti minus 2'ge 2 vaziyat. Kanda yakşı 2'ge 2 vaziyat. Bomba lekin boost'ta yıkılıp kalgan. 1'ge 1 vaziyat. Frog. Favenga karşı. Faven lekin kızıl va dım orkali Faven'ni öldürdü. Judayam yakşı hısap. Judayam yakşı hısap. Umid qilib qolamizki, himoya tomonidan o'zbekistonliklar comeback berishadi va ancient kartani o'z hisoblariga yozdirishadi. Va sizlar bilan 3-chi karta Anubisni ko'rib o'tamiz degan umiddamiz. 9-6 hisob, pistolet round. Germaniyaliklar fast A uyushtirishyapti. Bitta fleshka yordamida kirib borishadi. Bizda esa A'ni hech kim qo'riqlamayapti. O Mantikor faqat uzoqdan tomosha qilib o'tiribdi. Xabardor bo'lib o'tiribdi. Yo'q, kirib borish uchun fleshka ham kerak bo'lmadi. Endi raskitni boshlashyapti. Oh, Mantikordan chiroyli headshot. Retake qaror qilishdi. Germaniyaliklar kutib o'tirishibdi. Frogdan headshot. Hypet Frogni minus qildi. Aislon uni almashtirdi. 2 ga 4 vaziyat. Qanday 2 ga 4 vaziyatni berib qo'yish mumkin edi? Qanday qilib 2 ga 4 vaziyatni berib qo'yish mumkin edi? Qayerqa shoshilayotgan edingizlar? Shu ikkalasini minus qilib keyin bombani defyuz qilsak bo'lardi-ku. Juda ham shoshilinch qarorlar, juda ham qo'pol xatolar. Shu 2 ga 4 va 2 ga 4 vaziyat berib yutqazib qo'yilgani hisobiga yana eco round o'zbekistonliklarida 2 ta deagle va 1 ta P250 bilan germaniyaliklarda esa hammalari qo'llarida avtomat 1 2 3 4 ta galil va 1 ta kalash. Endi germaniyaliklar open frag qidirib, vaqtni biroz cho'zib. Arrow 2 minus berdi, Frog esa hypedni minus qildi. Xo'p, IC B bazasida bir o'zi qurshovda qolib ketyapti. QB IC'ni minus qildi, Faven Frog'ni minus qildi va oxirgi Manticore Kalashni save qilish kerak, Galilni. Arrow Manticore'ni save qildi. First night you've seen on the big stream as well. Cool to see. Very cool to see. You can see it getting lined up, waiting and ready. He had no need to go for the 1-2 tap there. That is just insult to injury. I love it. But also, of course, with that knife, it puts him on a lot of money. Got 5. And nihoyat bay round o'zbekistonliklar uchun 3 ta Galil va 2 ta silencer. Bir agressiya ko'rsatib open frag qidirib ko'rish kerak. 3 kişi böyle middle'da turuşuptu. Kanshine. Kanshine hype'den yıkıldı. Arrow ise Frog'nu minus kıldı. 3 Vetfi Arrow'nu almıştırdı. 4'ge 3 vaziyat. 4'ge 2 vaziyat hype'et IC'ni minus kıldı. Ve Germaniyalikler B noktasına kırıp geldi. Bomba hali qo'yilmadi, o'rnatilgani yo'q. Bomba endi kirib kelyapti.
Batfi. Manticore Bruise minus 1 100 kübü. Lekin Faven qo'lidan yiqildi. 12-chi raund germaniyaliklar uchun. O'zbekistonliklarga pauza kerak, pauza kerak. Ular borgan sari emotsional yamaga cho'kib ketishyapti. Yo'q, hali ham pauza yo'q. Snowball qilib tashlashyapti germaniyaliklar. Connector'da minus 2 pastdagi Kanshine past. Yo'q, ko'rdi. Shu silencerni save qil iltimos. IC borma. Nimaga kerak? Nimaga save qilishmayapti keyingi raundga? Nimaga aruzalarni save qilishmayapti? Juda hissiyotlarga berilib ketdim, kechirasizlar, lekin boshqa xil sharhlab bo'lmayapti bu o'yinni. Germaniyaliklar uchun juda ham oson kechyapti bu o'yin. Ikkinchi karta, birinchi kartada hali teng hisoblar juda ham ko'p edi. Hypet ortiqcha agressiya uchun mag'lubiyatga uchradi. Vetfi Favenni almashtirdi, 4-3 vaziyat, lekin germaniyaliklar A nuqtasiga kirib bordi. Sky bombani o'rnatyapti. Nimagadir o'zbekistonliklar shu A nuqtani himoya qilgisi kelmaydi. Retake vaziyat. IC minus 2 berdi. 1-ga 4 qoldi QB. Minus 3 QB'dan 1-ga 1 vaziyat. O'yin taqdirini hal qiladigan clutch. IC bu clutchni yutdi. QB yutdi, kechirasizlar. QB bu clutch vaziyatni 1-ga 4 vaziyatni g'olibi bo'lib chiqdi. Bunaqangi 1-ga 4 clutchdan keyin, lekin o'zbekistonliklar qaytib o'yinlarini topib bilishmasa kerak. Bitta spreydan minus 3 berib qo'ydi QB. O'ziga o'z hisobiga chiroyli highlight muhrlab qo'ydi. O'zbekistonliklar hali ham pauza olganlari yo'q. Middle'dagi actionda o'zbekistonliklar ustunlikka erishdi. 3-2 o'z Arrow Kanshine minus qildi. 3-2 vaziyat. Yo'q, Arrow yana birta minus berdi, 2-2. Lekin Arrow'ni Manticore almashtirdi. 2-1 vaziyat. QB bir o'zi qoldi. Agar QB bu 2-1 vaziyatni ham o'z hisobiga yozdirsa, bilmadim. Shu match o'yinchisi QB bo'lib qoladi. Lekin bomba eshigida tushib qolgan, QB bundan xabari bor. Qanday one tap frog, frogni bitta o'qdan yiqdi. Manticore juda ham xavfli o'ynadi. Agar bu baribir kutish kerak edi, u bomba uchun kelish kerak edi. Juda ham xavfli o'ynadi Manticore, pik qilmaslik kerak edi baribir. 7-chi raund o'zbekistonliklar uchun 14-7 hisob. Juda ham tushkunlikni ko'ryapmiz o'zbekistonliklar yuzida. Bu o'yin 16 raundgacha o'ynaladi. Shuning uchun tushkunlikka hojat yo'q.
Şunca round olgan bölseler ham ekonomikaları yok. Force round kılıçlığa macbur. Germanyalıklar bitti minus. Rush kılıp A noktasını egallab oluştu. IC minus 2 verdi. QB ve Sky'ını minus kıldı. Frog Hypet'ni minus kıldı. Arrow bir özü 4 kişiye karşı kolganda Frog kolodan yıkıldı. Yana bir round Özbekistanlıklar için. Bu Özbekistanlıklar için emotional boost böledi de niyat kılamız. Judayam hissiyotlarga boy o'yin kechyapti. 23-raund. Full by germaniyaliklar uchun, full by o'zbekistonliklar uchun. Endi germaniyaliklar fast B qilishmoqchi edi. Razmen IC Aronni oldi, Favenni almashtirdi. Vetfi Favenni minus qildi. Bomba yana eşikte, lekin bombanın yanında Hyped bor. Hyped AWP bulan beni çekit kılıyaptı. Yana A noktasında hiç kim yok. Bu kanaka taktika. Yana A noktasında hiç kim yok. Bömbeş aga Sky ve QB kırı borç yaptı. Bu oyun savolu desek böyledi. Bütün oyun devamında Özbekistanlıklar A noktasını umma himoya kılışmadı. Shunga qaramay retake samarali o'tdi retake. Bomba qo'yishga ham ulgurishmadi germaniyaliklar. Lekin nima uchun o'zbekistonliklar A nuqtasini himoya qilishmaydi? Retake uchun qulay nuqta debmi? Bilmadim. Qachongacha retake uchun qulay deb qo'yib yuborish mumkin. Yana force by germaniyaliklar uchun eko desak ham bo'ladi. 3 ta 4 ta deagle ekan. Ha, force deya qolaylik. 4 ta deagle va 1 ta P250 germaniyaliklarda. O'zbekistonliklar endi ortiqcha agressiyaga yo'l qo'yilmasligilari kerak. Frogdan 1 ta headshot, arrow bilan arrow bo'yicha. 2-chi, 3-chi minus Sky va Hypedni oldi. 2 ga 5 vaziyat. IC Favenni oldi, bombani ko'rishdi. QB bir o'zi A nuqtaga kirib keldi va Vetfidan yiqildi. Vetfidan chiroyli headshot. O'yinga qaytishyapti sekin-sekin o'zbekistonliklar. O'z o'yinlarini topib borishyapti. Hisob 14-10. Menimcha germaniyaliklar tomonidan pauza berildi. Yo'q, pauza yo'q ekan. 25-raund boshlandi. O'zbekistonliklar o'zi uchun yaxshi ekonomika farmit qilib olishdi. Xo'sh, yana middle negalab olishdi o'zbekistonliklar. Middlega kirib bilishmayapti Germaniya o'yinchilari va B ostiga 3 kishi stack bo'lib olishdi yana. Tekin A'ga kirib borishyapti 2 kishi. Sky va QB A'ga kirib borishmoqchi. Manticore QB'ni minus qildi. Sky va Frog biriga bir vaziyatda. Yo'q. IC ham yetib kelgan A nuqtaga. Bomba ham A'ga qarab, yo'q, middlega qarab chiqishdi. Frog. Yo'q, Frog Sky'ni minus bera olmadi. Xramda IC Xramdan Sky'ni minus qildi. Donut orqali germaniyaliklar yana A nuqtasiga kirib kelishyapti. IC yaxshi timing o'zi uchun oldi. Minus 2, yo'q, Faven uni almashtirdi. Faven bir o'zi 2 kishiga qarshi qoldi. Bomba o'rnatildi. Vetfi yiqildi. Juda ham yaxshi timing Kanshayn uchun Favenni orqasidan minus qildi. Va 11-raund o'zbekistonliklar uchun. Keyingi raundga Germaniyada yana pul qolmasligi kerak.
va ular yana eko qilishlari kerak menimcha. Eko qilishda bu o'zbekistonliklar uchun yana round olishga katta koeffitsient bo'ladi. Ha, xuddi shunday bu safar full eko qilishadim. Yo'q, taktikal time out olishdi germaniyaliklar. 4300, 4800, 4200, 4200, 4300 pullari bor. Buy qilishsa ham kerak. O'zbekistonliklar full buy'dan ham keyin Kanchayda 7000 bor, 7200, Vetfida 7700 bor, Frogda 4000 bor bu degani. Keyingi raundga ham pullari yetadi. Qiziq buy germaniyaliklardan full buy qilishdi va bank ketishmoqchi. Keyingi raundga aniq pullari qolmaydi. Shu raund ham o'zbekistonliklar o'rsa agar 14-14 hisobiga chiqishlari mumkin. Shu raundni yutgan komanda 2 raundga o'zbekistonliklar shu raundni yutishsa agar 2 raundga ega bo'lishadi. Faqat ko'p agressiyaga yo'l qo'yishmasa bo'ldi. Birinchi Vetfi open frag berdi QB bo'yicha A nuqtasida. Sky orqaga biroz orqaga qaytdi. Granatalar almashuvi A nuqtasida, 3 kishi B nuqtasidagi B nuqtaga kirishmoqchi bo'lyapti. Kanshayn va IC B nuqtani himoya qilishyapti. Favin otishmada trik qoldi. Kanshayn minus 2 berdi. 2'ga 4 vaziyat. Bomba shortda qoldi. Sky hozir Manticore bilan duel bo'ladi. Sky bu duelda g'olib keldi. 3'ga 2 vaziyat. IC'ni qanday ajoyib pozitsiyasi. Yo'q, o'shanda ham yiqildi. 2'ga 2. Nim. Agressiyaga yo'l qo'ymanglar, chiqmanglar, bombani kutib o'tiringlar. Frog minus 1. Kanshayn oxirgi minusni berib, bu raundni o'zbekistonliklar hisobiga yozdirdi. Juda ham yaqin raund bo'ldi. 4'ga 2 vaziyatdan germaniyaliklar 2'ga 2 vaziyat qilishdi va oxiri 2'ga 2 vaziyatdan o'zbekistonliklar ustunlikka ega chiqishdi. Biz YouTube'da, YouTube va Twitch tomoshabinlariga bayroqlar qo'yib, shitlar qo'yib O'zbekistonni, O'zbekiston jamoasini qo'llab-quvvatlashni so'rab qolamiz. O'yin 4-12 hisob. Juda ham qattiq agressiyadan o'zbekistonliklar 2 minus Manticore va Frog yiqildi. Faqat Skyni razmen qilishdi. 4'ga 3 vaziyat. Favin 8% HP bilan qolgan. O'zbekistonda esa Vetfi 66% bilan qolgan va qolganlar 100% HP bilan. Arrow va QB'dan ham 100% dan biroz kamroq ekan. Vetfi Favin bo'yicha minus berdi. 3'ga 2 vaziyat. Vetfi Hypedni ham minus qildi. Vetfiga qo'yil kolonna atrofida aylanib o'z jonini asrab qoldi. 2'ga 1 vaziyat. Vetfi 22% qizil. Kanshayn 78%. Arrowda 91% HP. Iltimos agressiyaga yo'l qo'ymanglar. Bombani saqlab himoya qilib turinglar. Ikkiga bir vaziyat. Arrow 2'ga 1 klatchda. Yo'q, nimaga bir liniyaga chiqdingizlar? Kim banan tekshirib o'tiradi? Vetfi nimaga boks orqasiga yoshirib? Juda ham qo'pol xato.
1v2. No idea, needed to get the bomb, needed to get the kills. Time was of the essence. And he delivers. And a cheeky grin as well to lock in 15 map and series point. Grand final point towards Germany. Gapirishga til ojiz, juda ham ko'p emotsiyalar. 15-12 hisob. Germaniyaliklar uchun 3-chi taktika, 3-chi timeout, o'zbekistonliklar hali bitta ham bosishmadi. Nimaga bu timeout olishni bilishmaydimi? Yirmi sakkizinchi raund ekranlarimizda. Juda ham ehtiyotkorlik, ehtiyotkorlik bilan ikkala jamoa ham o'yin ko'rsatishyapti. Overpicking qilmay, agressiyaga chiqmay. Bunday ehtiyotkorlik oldinroq kerak edi. 3 ta map point Germaniya uchun. Hisobni tenglashtirsa ham o'zbekistonliklar faqatgina overtime'ga ega bo'lishadi. IC Sky'ni Donald'da öldürdü ve QB onu razmen kıldı. 4-4 vaziyat. Bomba Donald'da yürüttü ve kaytıp middle'ga çıktı. QB'ni kırdı. Qaysi nuqtaga kirib borishlari hali ham aniq emas. Germaniyaliklarni o'zlari ham o'ylab turishibdi. Round oxirigacha 30 soniya vaqt qoldi. Va germaniyaliklar B nuqtasiga kirib borishmoqchi. Veti sniper bilan kutib olyapti. Germaniyaliklar defaultga bombani qo'yishdi. Bomba o'rnatildi. Hypet Frogni minus qildi AWP'dan. Arrow orqada bananga bostirib kirib o'rab olishyapti. Kanshine'dan chiroyli minus 2. Hypet AWP bilan Vetfini minus qildi. Ah, yok. Germaniya 16. raundda öz qo'liga kiritdi va O'zbekistonliklar faqatgina 3-chi o'rin uchun serbiyaliklar bilan o'ynashadi. Juda ham alamli mag'lubiyat. Albatta Yevropa Counter Strike va O'rta Osiyo Counter Strike o'rtasida yaxshigina farq bor. O'zbekiston umuman O'rta Osiyoda CSGO o'ynash biroz muammo. Albatta bu ping uchun. Ping uchun bu muammo. Emotsiyalar qolmadi. O'zbekistonlik Trafik Toshkent jamoasi O'zbekiston terma jamoasi bo'lib o'ynaganlar uchun katta rahmat. Chiroyli o'yin bo'ldi. Yaxshi o'yin ko'rsatishdi. Yarim finalgacha yetib kelishni o'zi ham yaxshigina muvaffaqiyat. Keyingi chempionatlarida ularga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Agarda sizlar ertangi 3-chi o'yin, 3-chi o'rin uchun bo'ladigan o'yinni ko'rmoqchi bo'lsangiz,
chatga yozib qoldiring. Uni Serbiyaga qarshi o'yinni ham stream qilishga harakat qilaman. Hello, there we go. Tomosha qilganlaringiz uchun rahmat. Germaniya jamoasi o'zi uchun grand finalni Did you expect it to be this close? Did you expect it to be such a strong fight? Of course we know that they are really good individual players, especially with the Deagle. That's also why these fourth by rounds were also going back and forth, I would say. And yeah, it was kind of, we knew this would be a hard game, but that it would be also... Bunday. Qo'pol gaplarga o'rin yo'q. Yarim final. Ham yarim final ham rezultat yo'qdan ko'ra. Sharmanda qilmadi Ferzod. Ferzodning muxlisi. Yutqazish sharmandalik emas. Yutqazish sharmandalik emas. Ertangi 3-chi o'rin uchun o'yinni ko'rmoqchimisizlar? I'm streaming a lot face it Pax, and that's in Pax it's nice to play off, and it's easy and yeah. That double orb setup was certainly impressive. Now, you've made it to the grand finals. This is where the real test begins though, because both you and Sweden without dropping a map. They're oh so confident, I'm sure you are as well. But what do you feel that you have as an edge as a team over Sweden? I think we are always like, of course we are like a mixed team, I would say, but it doesn't feel like a mixed team. To'g'ri o'yin degan ataman o'zi bo'lmasa kerak Zuhriddin aka, nimagaki o'yinda juda katta omillar bo'ladi. Har bir o'yinchining psixologik nastroyi ham o'yinga katta ta'sir qiladi. Of course, it would mean a lot to all of us, but I want to say I really want to win it for my wife and my daughter who are cheering at home. And yeah, she's 2 months year old, and I just want to make them both happy because they are my life and I cannot come back home without a trophy. I love that. Do it for the family back home. Well, good luck to you, man. Thank you very much. Guys, give it up for Favon and Team Germany! Bu Germaniya terma jamoasi ham o'zi faqatgina terma jamoa emas, ular big birga o'ynab yurgan bolalar, big academy o'yinchilari.